Trekker 2 ni balonni kutyapmiz. Signal beradi. Balon давление ni o'qitadi bu. Xo'p. Atayapti, ting ting qilayotgan bo'lmagan aka salonda. Ha, signal beradi-da. Balon o'z taqalari, mana hozir hammasini 1.7 ga tushirib beramiz. Akalar, programma xizmatlari bo'yicha murojaat qilaverasizlar, bizada hamma доступ bor. Xo'p, mana o'ziniki, mana qaranglar, заводской 2.40 bo'ladi. Mana shuni 1.7 ga tushiramiz. O'zi mana минималка si 1.7 bo'ladi bu. Xo'p. Далее. Готов. Bo'ldi, akalar, mana 1.7. Qachonki o'sha 1.7 dan pastga tushgandan keyin dami ogohlantiradi. Ungacha bemalol 1.8, 1.9, 2 qilib yuraverasizlar. Ishlarimiz davom etadi.